Joylar, bu тройка ni go'zalligini ko'ringlar. Ajoyib model. Yumshoq, yengil, badanga yoqadigan narsa. Итальянский штапель. Judayam zo'r narsa. Shimini beli резиночка da, рабочий кармашка si bor, кофточка si shunaqa chiroyli. Qaranglar, ajoyib model. Размер lari 44 dan 48 gacha. 44, 46, 48. Man eng kichigini kiyib ko'rsatdim, 44. Menga ozgina kattaroq bu mana, lekin judayam chiroyli, zo'r narsa. Kelinglar, Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Qizlar, joylar, bu modeli chiroyliligini qaranglar. Ajoyib. Yo'qdek turadi eninglarda. Воздушный, yengil. Shimi итальянский штапель. Juda chiroyli. Beli резиночка da, рабочий кармашка si bor. Mana кофточка sini qaranglar. Bundan oldini yig'ib qo'ysanglar bo'lar ekan. Shunaqa chiroyli, yengil, yumshoq. Bu dam olishlarga zo'r ekan, qizlar. Eninglarda yo'qdek turadi. Mana chet elga dam olishlarga borishlaringizga zo'r narsa ekan. Maslahatim, olinglar. Размер lari 44, 46, 48, uchta ekan seriyada. Juda chiroyli model, lekin воздушный, judayam yumshoq, yengil narsa. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Narxi 1 million 350 ming so'm. Qizlar, joylar, buni go'zalligini ko'ringlar. Кофточка shunaqa ajoyib, qaranglar. Toshlar bilan bezak berilgan. Yenglarni qarang. Yo'qdek turadi eninglarda. Bu lo'n, yumshoq, ajoyib. Xohlasanglar, yengini qayirib qo'ydi. Xohlasanglar, shunaqa, lekin judayam yaxshi narsa. Размер lari 1, 2, 3. Man sizlarga bir размер ni kiyib ko'rsatdim. Bu bilishim ham, qizlar, 3 размер i o'zimizni 58 larga ham keladi. Shuni qaranglar, palazzoga o'xshaydi mana. Kiyganda zo'r turadi. Beli резиночка da, рабочий кармашка si bor. U ham zo'r narsa. Ikkita dona qoldi. 54 bilan 56. Man 54 ni kiyib ko'rsatdim. Lekin juda ham chiroyli. Qarang. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Go'zalligini ko'ringlar. Oddiy kofta, mayka, shunaqa chiroyli, qaranglar. Kiyganda zo'r turadi. Размер lari eng kichigi 42, kattasi 60 larga ham keladi, 62 larga. Lekin juda ham chiroyli turadi. Mana kim shunaqa stilda kiyinsa, kelinglar. Lady Lora do'konlarida kutaman. Kim shunaqa stilda kiyinsa, kelinglar. Lady Lorada kutib qolaman. Кофточка ni zo'rligini qaranglar, go'zalligini qaranglar. Ajoyib model. Yumshoq, yengil. Buni eng kattasi o'zimizning 60 размер larga ham keladi. Shunaqa chiroyli modellarimiz juda ham ko'p. Lady Lorada kutaman, kelinglar. Qizlarjonlar, buni har xil ranglari bor. Размер lari ham 44 dan 60 gacha, juda katta размер lari bor. Kelinglar, Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Chiroyli кофточка larimiz bor, qaranglar, toshlarni qaranglar, juda ham chiroyli. Yumshoq, yengil. Qizlar, размер lari 42 dan 60 gacha bor. Shunaqa katta маечка larimiz ham bor. Mana go'dali qizlarga ham, do'mboqlarga chiroyli model. Kelinglar, Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Yumshoq futbolkalarimiz bor, qizlar, qaranglar, juda ham chiroyli, ajoyib model. Размер lari 1 dan 6 gacha. Katta размер lari 62 larga ham keladi. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Tani yumshoqligini ko'rsanglar, yumshoq, badanga yoqadigan narsa. Размер lari 1, 2, 3. Man sizlarga bir размер ni kiyib ko'rsatdim. 3 размер i o'zimizni 60 larga ham keladi. Bu размер tanlanmaydi. Kiyasizlar, ketasizlar. Zo'r narsa. Dam olishlarga har kunlik ligini ko'ringlar buni, qizlar. Zo'r narsa, mana yumshoq, yengil, ajoyib model. Размер lari 1, 2, 3. Man birini kiyib ko'rsatdim. 3 размер lari 60 размер larga ham zo'r turadi. Bu размер tanlanmaydi. Mana kim kiysa, mana shunaqa to'kilib turadi. Bu xil stil bo'ladi. Juda ham chiroyli. Kelinglar, Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Joylar, bizda shunaqa большемер маечка lar bor, qaranglar, futbolkalar juda chiroyli. Toshlarni qaranglar, ajoyib model. Yumshoq, yengil, mana bilishim. Man eng kichigini kiyib ko'rsatdim. Demak, 60 larga ham keladiganlari bor. Размер lari 1, 2, 3. 3 размер i katta turadi, qaranglar. Bu menga shunaqa katta-ku, lekin zo'r narsa. Mana yozga kiyadigan yumshoq, yengil, zo'r narsalar. Buni hozir boshqa modellarni ham kiyib ko'rsataman. Juda chiroyli. Qizlar, joylar, shunaqa go'zal model. Judayam chiroyli. Buni qarang. Лён кофточка si, shunaqa украшения lar bor, gullar bilan bezak berilgan, рабочий кармашка lar bor. Shimini materiali trikotaj кофточка si bilan birga. Judayam chiroyli. И рабочий кармашка lari bor. Belida резиночка. Judayam zo'r model, qaranglar. Размер lari 44, 46, 48, 50. Mana kimga shunaqa stildagi Kiyimlar kerak bo'lsa, kelinglar. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Oilaga, buvilarga bitta garderobda shunaqa narsa kerak. Ular dam olgani boradi, sanatoriylarga chiqadilar. Kelinglar, hammanglarni kutamiz.